Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumme la sahla illa ma ce'altehu sahlan ve ente tec'alul hazne in şi'te sahlan sahlan bi kudretike ya erhamer rahimin. Ve ba'du, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. İmam Şurumbul Ali Hanefi radıyallahu anhu'nun Nurul İzah kitaplarını okuşta devam etmez. Yenge 6. dersimizin başlaştan aldı. 5-ci dərsimizni qısqaça qaytarıb olamız. 5-ci dərsdə tahoratning sünnətlərini zikr qılıb ötken edik və tahoratda 18-də nəsə sünnətligini bayan qılıngan. Qollarını biləkkəcə yuvuş, başıda bismillahını aytışlik, misvak işlətiş, əgər misvak bolmasa, qol bilən bolsa həm tişlərini tazələş, ağızını 3 mərtə çəyiş, bir kəf su bilən bolsa həm burunni alohida 3 kaft suv bilan chayishlik, roza bo'lmagan kishi og'iz va burunni chayishda mubolag'a qilishligi, quyuq soqolni ostidan bir kaft suv bilan tahlil qilish, barmoqlarni tahlil qilish va yuviladigan a'zolarni 3 martadan yuvishlik, boshni mashini to'liq 1 marta qilishlik, quloqlarga boshning suvi bilan bo'lsa ham mas tortish va yuviladigan a'zolarni ishqalab yuvish, ketma-ket yuvishlik a'zolarini va tahoratning boshida niyat qilishlik, Alloh taolo kitobda zikr qilgani kabi tartib bo'yicha tahoratni qilish va a'zolarni yuvishda o'ng tarafdan boshlashlik va barmoqlarni uchidan boshlashlik, oyoqni ham qo'lni ham va boshga mas tortganda boshni ham uch bosh tarafidan boshlashlik va bo'yinga mas tortishlik va shu kabi ma'lumotlar berilgan edi. Mana undan so'ng tahoratning odoblarini zikr qilindi. Unda 14 narsa odoblardan deb sanaladi deb. Baland joyda o'tirish, qiblaga yuzlanish, tahorat qilishda boshqa odamdan yordam olmaslik, ko'mak olmaslik, dunyoviy gaplarni gapirmaslik, qalb va tilda niyatni jamlash, rivoyatlarda kelgan duolarni zikr qilish va har azoni yuvishdan oldin tasmiya aytishlik, masxda kichik barmoqni quloqqa kirg'azish, katta uzuk bo'lsa ham, ya'ni uzuk keng bo'lsa ham uni qimirlatishlik, og'iz va burunni o'ng qo'l bilan chayish va burunni qoqishda chap qo'lni ishlatishlik, uzursiz kishilar vaqt kirmasdan oldin tahorat olishligi, tahoratdan keyin ikki shahodatni aytish va tahoratdan ortib qolgan suvdan tik turgan holda ichishlikni aytib o'tildi va undan so'ng tahoratning makruhotlarini sanaldi. Unda 4 narsa zikr qilindi. Birinchisi suvni isrof qilishlik. Unda 6 narsa zikr qilindi. Birinchisi suvni isrof qilishlik yoki suvni juda ham tejab yuborishlik va yuzni yuvganda yuzga suv bilan urishlik, insonlarni gapi bilan dunyoviy gaplarni gapirishlik va uzursiz holatda boshqa odamdan ko'mak olishlik va mashni yangi suv bilan 3 marta qilishlik makruh deyildi. Ana endi 6-chi darsimizni boshlaymiz. Faslun fi aqsamil wudu. Al wudu ala thalathati aqsam. Al awwalu fardun ala al muhdisi lis salati walau kanat naflan. Wa li salati al janazati wa sajdati tilawati wa lamsi al qur'ani walau ayatan. والثاني واجب للطواف بالكعبة والثالث مندوب للنوم على الطهارة وإذا استيقظ منه وللمداومة عليه وللوضوء على الوضوء وبعد غيبة وكذب ونميمة وكل خطيئة وإنشاد شعر وقعقعة خارج الصلاة وغسل ميت وحمله ولوقت كل صلاة وقبل غسل الجنابة وللجنب عند أكل وشرب ونوم ووطئ ولغضب وقرآن وحديث وروايته ودراسة علم وأذان وإقامة وخطبة وزيارات سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم ووقوف بعرفة وللسعي بين الصفا والمروة وأكل لحم جزور وللخروج من خلاف العلماء كما إذا مس امرأة. Tahoratning qismlari. Tahorat 3 qismdan iborat.
ya'ni hukmiga binoan. Tahoratsiz kishiga nafl bo'lsa ham namoz o'qish uchun, janoza namoziga ham, tilovat sajdaga ham, Qur'onni ushlashga bir oyatni bo'lsa ham tahorat qilishlik farz. Ya'niki birinchi qism farz tahoratlar. İkincisi, Ka'baning atrofida tavof uchun tahorat qilishlik vojib. Uchinchi qism tahorat bilan uxlashga yoki uyqudan uyg'onganda tahorat qilishlik yoki tahoratga doimiy bardavom bo'lishlik, tahorat ustiga tahorat olishlik, ya'niki nur ustiga alo nur bo'ladi deyiladi. G'ibat, yolg'on, chaqimchilik va har bir xato gunohdan keyin tahorat qilishlik, she'r aytgandan keyin, namozdan tashqarida qahqaha otib kulgandan keyin, mayit o'lik yuvilgandan keyin o'zi yuvsa va uni ko'targandan keyin har namozning vaqtiga junublik g'usuldan oldin tahorat olishlik, junub odam taom yesa yoki suv ichsa yoki uxlashga yotsa, ya'ni g'usul qilmasdan yoki qaytadan yaqinlik qiladigan bo'lsa, unda ham tahorat qilishlik, g'azab kelganda Qur'on Karim tilovatida hadis o'qish yoki uni rivoyat qilishga, ilm o'rganish, azon aytish, iqomat aytish, xutbaga, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ziyoratlariga, Arafatda turishga, Safo Marva orasida yurishga va tuya go'shtini yegandan so'ng va ulamolarning xilofidan chiqish uchun. Masalan, ayol kishini ushlasa tahorati sinadi degan xilof bor. Hanafi mazhabida ayol kishini ushlasa tahorati sinmaydi deyiladi, Shofiylarda esa sinadi deyiladi. Shu xilofdan chiqishlik uchun ham tahorat qilishlik va yuqorida zikr qilingan narsalarning barchasi mandub qismiga kiradi. Shu bilan 6-darsimizga nihoya yasaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.